Chilonzorskiy rapper bad boy. Chilonzorskiy rapper bad boy. Armonim monolog style. Armonim monolog style. O'rtamizda bitta xato, biza bilmay sevishib qo'ydik. Ikkimizga bitta jazo, uni ham biza bo'lishib qo'ydik. Do'stlik qanday chiroyli edi, uni ishi qalishib qo'ydik. Baxtli bo'lish qo'limizda, taqdir yo'q deb yanglishib qo'ydik. Adang bizani ajratdi-yu, qo'lingda armon tutdi jonim. Nima qilay taqdir ekan, yig'lama ko'p armonim. Ayriliqdan keyin yo'qoldi birdan yuzimdagi quvonchim. Oshsa oshdi-yu, lekin hech kamaymadi sog'inchim. Kurashishga kuchim yetmagani yomon amalam qilyapti. Yuragim qattiq og'rib, mana ko'zimga yosh kelyapti. Ko'zlarimni bu yuragimga shunaqangi havas keladi. Chunki doim yuragimdasan, buni ko'zlarim biladi. Qara biz ajraldi bugun, yoshlar to'lib ko'zimizga. Bu yog'iga endi beganamiz, jonim bir-birimizga. Eshitishimcha uzatarmishli adang sani shu oyda. Sevmaganni sevmaganga yor qilishdan nima foyda? Nima yig'laysan, men ham seni yo'qotish uchun sevmudim. Qalb ko'zdan oldin sezardi, ayrilishimizni sezmudim. Biz baxtli bo'lgan ekanmiz, bir-birimizni uchratgungacha. Endi bu his tuyg'ularga nuqta qo'ya olmaymiz hech qachon. Sevishgan qalblarni birga bo'lishi bu juda ham oson. Lekin sevishganlar taqdirini birga bo'lishi gumon. Gapimga ishon, seni sevib bo'ldim rosa pushaymon. Bahorda gullagan sevgimiz kuzda bo'ldi xazon. Birinchisini unutish uchun ikkinchisi kerak ekan. Kimnidir sevish uchun kimnidir unutish kerak ekan. Do'stlik bilan boshlangan sevgini oxiri ayriliq ekan. Aslida vaqt emas o'zi, sabr davolovchi ekan. Sabr gugurt cho'piga o'xshab bir kun yonib tugar ekan. Yurak tanlaganni ba'zida taqdir tanlamas ekan. Sevishganlarni ayirish uchun nimanidir bahona qilar ekan. Yurakdagi dardlarni esa vaqt bilan sabr tuzatar ekan. Sevgi do'stlik bilan, do'stlik sevgi bilan tugamas ekan. Yurakka kirgan beg'ubor sevgi azoblanib bo'lar ekan. Yigit bilan qiz zoti nikakda do'st bo'lolmas ekan. Ularni do'stligi sevgiga qo'yilgan birinchi qadam bo'lar ekan. Sevgi urushga o'xshab asta-sekin boshlanar ekan. Oxirida odamlar emas, qalblar qurbon bo'lar ekan. Haqiqiy sevgi aslida baxtli yakun topmas ekan. Chunki azoblansa ham hech qachon tugamas ekan. Hecham sevgi yuragiga yolg'iz o'zi kirmas ekan. O'zi bilan birgalikda dard alamni olib kirar ekan. Yurak nozik bo'lgani bilan hecham bo'shab qolmas ekan. Unda qayg'u, nafrat, armon, muhabbat yashar ekan. Birinchi muhabbat oyga, ikkinchisi yulduzga o'xshar ekan. Osmonda oy bitta, lekin yulduz ko'payishi mumkin ekan. Addushi sevish ayb emas, uni qadriga yetmasang ayb ekan. Aslida hech kimni sevmasdan yashash o'zi bir kayf ekan. Sevgi bir marta, keyingisi kelishuv bo'ladi. Seni sevgan yurak sendan boshqasini ham seva oladi. Sensiz urgan yuragim bu yog'iga ham uraveradi. Lekin nima qilay baribir senga qaytib kelaveradi. Kelajagim xursand qilmas endi o'tmishim sog'intiradi. Sevgi eski tuyg'u, uni har bir qalb qayta kashf qiladi. Sevgi o'zi shunaqa, uni qulog'i eshitmaydi, ko'zi ko'rmaydi. Sevgida shart bo'lmaydi, shartli sevgi uzoqga bormaydi. Boshiga yetdi sevgini ham, endi unga qabr yuraklarimiz. Hayotda bittasini sevamiz, keyin o'xshashini qidiramiz. Agar sevgimizga yetolmasa, u biza sevgini ayblaymiz. Aslida sevgida ayb yo'q, odam tanlashda adashamiz. Отношениyaga to'cha qo'yib, xotiralarga qo'ya olmaymiz. Bir-birimizni jonim deymiz-yu, juft halolim deya olmaymiz. Ba'zan yolg'izlikni sog'inamiz, ba'zan yolg'izlik bizani. Unutaman deb hammadan ko'p eslaymiz bir-birimizni. Seni eslayverib, seni unutadigan vaqt o'tyapti. Armonimdan o'tadigan vaqt seni unutishga yetyapti. Yurakni yaralab vaqt o'tib meni unutadi dema. Vaqt unutishga emas, aslida ko'nikishga o'rgatyapti. Kun kep kimdir qabrga, kimdir qalbga ko'miladi. Kimdirlar sevgisiga yetolmay ko'z yoshiga cho'miladi. Adang bizani ne ajratdi o'zi, sababini hech aytmadi. Baxtli bo'l deyishga armonim, mani kuchim yetmadi.